Ham xursandmiz hozir biz kelganimizdan o'sha bayram bu yog'i atmosferani ko'rib juda xursand bo'ldik kirganimizdan-da. Hozir uyda ham ko'rib chiqdik. Yaxshi, yoqdi, ha, Allohga shukr. Shu kunlarga yetkazgan Allohga shukr avvalambor. Har o'tganimizda qarab o'tarik va qachon kelamiz, qachon ochilish marosimida qatnashamiz deb kaltlarimizni olib oldik. Rahmat. Biz xursandmiz juda ham. Va Xonsaroyda yana bor hali uylarimiz. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Mana bugun kunga ham yetib keldik. Mana kaltlarimizni qo'limizga oldik. Orzular Xonsaroydan uy olgan edik. Mana bugun kaltlarni topshirishdi. Yaxshi, rahmat. Chiqib keldik, ko'rib keldik. Hammasi zo'r, ajoyib. Bolalarim shu xonadonda yaxshi yashab, hamisha xursandchiligi postiyani bo'lib yursin. Hammalaringizga omad tilayman. Bolalaringiz rohatlarni ko'rib yuringizlar sizlar ham. Taassurotlarim juda zo'r, yaxshi, chiqib ko'rdim. Biz bir xonali oluvdik. Allohga shukr, yo'l juda ham katta, keng. Podyezdlari ham juda ham keng ekan, zinalari ham juda ham chiroyli, rosa yoqdi. Yaxshi, qulay joy. Transportlarga ham shundoq betonkali yo'lida baraka topsin, boshlovlarga ham tan joyligi sog' bo'lsin. Shunchalik xalqqa o'ylab shunaqa chiroyli, sharoitli uylarni topshirishyapti. Allohga shukr, shunaqa kunlarni ko'rsatganiga, bolalarimni topganiga baraka bersin.